Mana Atomy kompaniyamizdan yangi chiqqan foundationimiz. Ko'rsatib o'taman, juda ham chiroyli. Mana qarang, yaltirashini. Juda ham ajoyib, juda ham go'zal. Tilla kukuni purkalgan kollagen ampulalik. Men bugun zakaz qilgandim. Nihoyat yetib keldi. Menda qilsangiz ochiladi. Ochiladi va yana juda ham chiroyli ochiladi. Mana. Ko'rinishiga gap yo'q. Mana. Juda ham chiroyli. Mana. Buni zo'rligini yoshartiruvchi, ajin ketkizuvchi, tiniqlashtiruvchi, ba'zi bir nuqsonlaringizni ko'rsatmasdan berkitib turuvchi kollagen foundationimiz.